Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. 5-may sanasi tabriklarimiz davom etyapti. Kech soat 22:00 bo'lyapti. Hali ham tabriklaymiz. Oxirgi tabrigimizga yetib keldik. Hozir birgalikda Mahdiy ustozimizni davrlarga faiz kiritamiz birgalikda. Assalomu alaykum deymiz. Muborak juma oqshomi barchamizga qutlug' bo'lsin. Ahrom aka, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Shaxsiy bayramlaringiz muborak bo'lsin. Ustozimiz, Mahdiy ustozimiz ertalab ishga borganda aytdilarki, bugun jufti halolimni 3ta shirindan shakar bo'lgan mana ishongan farzandlarimni padar buzurdilarim tug'ilgan kunlari. Ben hayotda omadli inson bo'lyurishimga, baxtli inson bo'lyurishimga sababchi bo'lgan insonni bugun tavallud ayyomlari. Imkon bo'lsa tabriklarimizdan bo'shagandan so'ng kechiroq bo'lsa ham mayli, bizani davrimiz uzoqroq cho'ziladi. Bizani nomimizdan tabrikka keling. Albatta barcha farzandlar yonlarida bo'lamiz. Deya bugun avvalo birinchi o'rinda Mahdiy ustozimiz, Nodirafon, Ulug'bekjon hamda Bahora, kelinlar, kuyovlar, nabirajonlar barcha-barchalari sizni ulug' ayyom kunlaringiz bilan, shaxsiy bayramlaringiz bilan, tug'ilgan kunlaringiz bilan chin qalblaridan samimiy muborakbod etyaptilar. Bugun barcha farzandlar otamga, onamga ming rahmat, yaratganga ming shukrlar aytamizki, shunday ota-onani farzandi bo'lib dunyoga kelganimiz uchun. Otamizga, onamizga qancha yaxshilik qilsak ham bir kunlik aytgan allalariga, bir kunlik biz uchun qilgan mehnatlariga xizmatlarimiz yetmasi mumkin. Lekin qalbimiz shod bo'ladi. Otam, onam tinimsiz mehnat qilib shu 3ta farzandni bekam ko'z tarbiya qildilar. Voyaga yetkizdilar. Hammamizni uyli, joyli, hunarli, ilmli qildilar. Endi eng yaxshilariga munosiblar. Hoji otam bor, hoji onam bor. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Qancha xizmatlarini qilsak ham adog'i ko'rinmas. Yaratganga ming shukrlar aytamiz. Ota-onam sog', tan jonlari sog'. Bir narsani takror-takror aytamizki, hayotimiz davomida agar bilib-bilmay xato gunohlar qilgan bo'lsak, ko'ngillarga azor bergan bo'lsak, ranjitib qo'ygan bo'lsak, padar buzurg'larimiz, volidai muhtaramamiz, ota-onamiz biz farzandlarni kechirsinlar, yoshlikka yo'ysinlar. Bugun shu kunlarda necha yillar davomida aytishimiz kerak bo'lgan so'zlarni aytish istagida turibmiz. Darajon, ayjon sizni yaxshi ko'raman. Bebosh qizlaringizni, bebosh o'g'lingizni kechiring.
hatalar qilgan bo'lsak, biz siz bilan faxrlanamiz. Bilmadimmi? Siz bilan ming faxrlanamiz. Biz sizga munosib farzand bo'la oldikmi, yo'qmi? Harakat qilamiz. Otajon, onajon, umringiz uzoq bo'lsin. Bugun shunaqa chiroyli kunga tug'ilgan kunlaringiz to'g'ri keldi. Barcha mehmonjonlar bugun sizni sog'ligingizni, omonligingizni tilab turibdi. Hayotda bugun deki obro, mansab, mol, dunyo, pul topayotgan bo'lsak, o'z kuchimiz bilan emas, otamni, onamni kuchlama bilan. Chunki dadajonim, ayajonim erta tonglar joynamozlar ustida yoki bo'lmasa dasturxonlar boshida taomlar qarshisida bilaklarini duoga ko'tarib, yo Rabbim, farzandlarimni omadini, baxtini berding deya aytgan so'zlari ila bugun hayotda eng omadli, eng baxtli insonlarimiz. Ota-onam bu orqalarganlar, bilmadim qay ishga qo'l urmaylik, balki kuchimiz yetar yetmas, aqlimiz yetar yetmas, lekin har ishimiz omadli, baxtli, barokatli yakun topadi. Otajonimga, onajonimga ming rahmat. Otajon, onajon umringiz uzoq, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin deya bugun o'z sovg'alari bilan sizni bag'riga bosishlik istaklari bor. Marhamat qilamiz, chiroyli qarsaklar sadosi ostida dunyodagi eng chiroyli guldastalarni avvalo Nasrullo amakimizga beramiz. Nasrullo aka, ustozimizga oxirgi marta qachon gul bergandingiz? Bugun shunaqa imkoniyat bor. Imkon bo'lsa, o'z qo'llaringiz bilan jufti xolangizga gullarni berib qo'yishingiz mumkin. Marhamat, chiroyli qarsaklar va musiqalar sadosi ostida. Bizni bu yerga taklif etishdan maqsadlari farzandlarimizga bittaki, otamdan, onamdan duolarni olishlik. Imkon bo'lsa, shu xonadonimizga kelib, video syomkalar qilib, og'aynlarimiz, qarindoshlarimiz yig'ilgan, o'zimizga bitta hujjatli film qilib bering, bir esdalik bo'ladi, tarix bo'ladi. Dadajonimni, onajonimni, akalari, qadrdonlari, mehmonlarimiz yig'ilib turibdi deb. Albatta aziz mehmonlarimizdan ham tabrik so'zlarini eshitamiz. Birgalikda bugungi ulug' ayyomingiz muborak bo'lsin va ushbu she'rni islatishan arziga o'qib beraman. Ruxsatingiz bilan. Ularga aytaman cheksiz rahmatim. Ularga baxshida umrim xizmatim. Men uchun eng ulug' ushbu insonlar otam davlatimdir. Onajonim jannatim. Dunyoda eng pok qalb sohibi bu otam. Eng g'amxo'ri, mehribon insonim bu onam. Ular bor birovdan ayting nima kamim bor? Otam davlatimdir. Onajonim jannatim. Shunaqa mehrli otam ko'zlari, shunaqa sehrli onam so'zlari bir suyib ketaman suyganim sari. Otam davlatimdir. Onajonim jannatim. Hamisha baxtimizga sog' omon bo'linglar. Dunyo turguncha turinglar. Ana endi mikrofonlarni ustozimizga navbat kelganda havola etaman. Marhamat qilamiz. O'zi sovg'alarni berdingizmi? Tabriklab qo'ydingizmi yo'qmi? Bizni kadrlarga ham muhrlanib qolsin. Mikrofonlarni havola etaman bemalol. Muhabbatingiz qancha bo'lsa, yaxshi ko'rishingiz qancha bo'lsa, bemalol bugun qalbingizdagi yig'ilgan so'zlarni aytishingiz mumkin. Marhamat. Birinchi boshlayveringda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men uchun qadrli bo'lgan eng aziz opajonlarim, akajonlarim, og'ayni urug'larim. Avvalambor xo'jayinim, assalomu alaykum hammalaringizga. Boshim yerga tekkuncha xo'jayinim oldida ta'zim qilib, shunday insonga turmushga chiqqanimdan Allohga hisobsiz hamd va sano aytaman. Chunki bir umr meni baxtli qilish uchun hayotda kurashib keldilar. Men shu fursatdan foydalanib, xo'jayinimning umrlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lsin. Farzandlarimizni kamolini birgalikda ko'rib, bundan keyingi hamisha katta hajlarga borib, hojota bo'lishlarga ham Alloh nasib qilsin. Farzandlarimni kamolini ko'rish bilan birgalikda nevara, evara, chevaralar ko'raylikda, bularni chimildiq to'ylarini ko'rishda qudolarim bilan, aka-uka, opa-singil, jigarlarim bilan birgalikda ko'rishda Alloh nasib qilsin. Hamisha safimiz kengaysin, u hech qachon birontamiz kamaymaylik. Allohim hammalaringizni o'zini baytiga chorlab, butun O'zbekistonimizni anolarini, apa-singillarimni, aka-ukalarimni hoji bo'lishini Allohdan so'rayman. Hammalaringiz xush kelibsizlar, yaxshi kunimizga faqat chiroyli bo'lishlaringizni Alloh nasib qilsin. Yana bir bor tabriklayman, sog' bo'ling.
Şahriyorcan, buyurtma kılın gereken şartımız. Otacanımda dualarını alamızdır. İmkan olsa mikrofondan havalı etmem. Farzandarızıya kola verirse, hanıbamızda taşıyı büyürgen, davranızda taşıyı büyürgen, mihmanlarına ayıp edip onsuzlarızı mısa, mihmanlara ayıp oluşuz mümkün mü? Hamad. Asamam aleyküm, hürmetli mikrofonlar ve imamlar. Bana bugün şu havalı toptan kılın. Ya hoş geldiniz. Doğayla bana şu daramdan kiyesin. Rahmetan etkendik. Bu yerlerde toymak kuşlaman. Bana şu pazarlarımızı, yaş kullarına, kemallarını kuruştuk. Nasip etsin. Kilasiydi o şükürde gibi ki, katta hasta gibi ol ki iş. Nasip etsin. Hamamız öyle azolarımız buna. O kadar o. Hamamı nasip etsin. Kutuşlarımın dasmanla bol ki. Doğayım bana yüzde yüzde de oteliydi. Kutuşlar dasmanla doyma bir gibi oluyordu. Hamamın rahmet soğuyordu. Bayram bayramda buluşucu bir nasıl etmiyordu. Bu bayram tortları, tuğulgan kuyu tortları. Marhamat kılamız niyet kılıp şamlarına uçuruşuyla mümkün. Hamamızı gelişte. Şamlarını uçurmasak, Namir Ejoğulları için tuğulgan gün, tuğulgan gün ne bulmaydı. Ama dersi kollarız bir tamam, bitti Şam'ı uçuruş bir tamam. Umruz bize olmasın, mahkamat kınamız, Torki İsmarası'nın kereği böyle diyor, Ancumlan'ı okulasıyla ve yakınlar tabiriki iyice otorlardan, vakti oylamız için maksuz kuşu var. Hani şu maksuz, maksuz kuşumuz yakırıyız. Karzeli mısın, karzeli. Anında restoran mamuriyatına intimaslardık, stolları sadece kilo kadar koyamaz. Bayram ile mamuriyi bulsun. Bahçe aziz mihmalarına hoş geldiniz. Adamlarınızı Hasan Oddeyimiz, Yakup Bey, İşler Atalayımız, Allah keyfiyat dileyimiz. Şimdi bir mola mihmancılarına taklif edemiz. Bahti, oylamız bulan en çoğulgi kürmüşlerine davar raksılarına taklif edemiz. Mahkaman Şakir Oddeyim, şok şok hoşçakalın. Hürriyeşim, bayram ile mamuriyi bulsun. Oh,
Thank you.
Tabii ki aytishni istagan mehmonlarimiz bor. İmkon bo'lsa G'ayrat amakimizni taklif etamiz. Halima xolamizni taklif etamiz. Kelasizlar. Sohiba ustozimiz davrada ishtirok etyaptilar. Sohiba ustozimizni taklif etamiz. Marhamat. Muborak bo'lsin. Bugun jigarlarimizning eng yaqin insonlarimiz tavallud ayyomlari. Mikrofonlarni havola etaman. Bemalol tabriklab qo'yishlaringiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, qo'mi qarindoshlarim, jigarlarim. Bugungi kun eng ulug' kun. Sovet davrida bugungi kun matbuot kuni deb aytiladi. 5-mart. Nasirjonni tug'ilgan kuni bilan chin dilimdan tabriklayman. U kishiga sog'lik, salomatlik. Hamisha tinch, xotirjam, sinim bilan baxtli yashashni istayman. Yana Xudoyim nasib qilsa, yana oltomiz katta hajlarga borishdi ham ko'paylashdi. Nasibimiz qilsin. Hammamiz sog' bo'laylik. Nevaralarimiz bir ikki nevaralarimiz baxtiga hamisha sog'-salomat. Bunaqa tug'ilgan kunlar juda ko'plar birgalikda kutiladi. Inson uchun eng kerak bo'lgan narsa birinchi o'rinda sog'liq. Avvalambor sog'lig'i mustahkam bo'lsin. Sog' bo'ling bizlar baxtli. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana davlatda o'tirgan aziz mehmonlar, mana Nasrullo hoji buvamizni yaqinlari. Mana bugun Nasrullo hoji buvani tug'ilgan kunlari ekan. Davlat ayyomlari. Doim xolamni yuzlaga kiring. Katta hajlarga borish nasib qilsin. Nimaiki yaxshi tilaydigan bo'lsa, hammasi sizlarga bo'lsin. Doim sog' bo'lib mana bolalarim, darsiga navoralarim hammasini huzurini ko'raylar. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli og'aynajonlar. Mana shu didor maskaniga hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana shu qaynim Nasrullo hammalarini, qaynisinglarimni nomma-nom aytsam, bularni ko'rsam xuddi deyilib ketamanda. Bularni umrlari uzoq bo'lsin. Qariyb 50 yil bo'ldi shularni xonadoniga kelin bo'lib tushganimga. Izzat hurmatimni hamisha qaynisinglarim, qaynilarim joyiga qo'yib hurmat qiladilar. Xudo bularni izzat hurmat qilsin. Umrlari uzoq bo'lsin, qo'sha qarisinlar. Nabira abiralarini huzur halovatini ko'rib Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana chiroyli qo'shoniga bizni hurmat qilib chaqirib mehmon qilganlar uchun katta rahmat. Mana bugun Nasrullo ukam aziz jigarim tug'ilgan kuni ekan. Alloh avvalo sog' salomat qilib qo'ysin. Umrini shunday uzoq-uzoq qilib qo'ysinki chiroyli kelin bilan birga yaxshi hayot kechirsinlar. Ballarini, baxti kamolini ko'rib yurish har doim nasib qilsin. Bunaqa kunlari bundan ham ziyoda, bundan ham juda katta bo'lib, bizani ham har doim shunday yaxshi kunlarga Alloh ham yetkazsin. Alloh yaratgan har doim kam bo'lmasinlar, ham ko'rmasinlar. Faqat yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlarni biz ham har doim mana shunday birga davrada o'tirib, o'ynab kulib o'tirishni Alloh ham nasib qilsin. Hurmat qilib chaqirgan uchun katta rahmat. Tilagimiz shu, Xudo qo'llasin. Yaxshi niyat doim qo'llasin, hasad o'lsin, havas o'lmasin, lablarimiz doim baxtdan kulib tursin. Nasrullo aka tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Oilangizga ko'z tegmasin, farzandlaringizning baxtini, kamolini ko'ring. Hamisha xonadoningizdan yaxshilar qadami uzilmasin. Yaratgan Robbim har bir o'zbek xonadoniga fayzi baraka ato etsin. Azizlar, kelasi yilga nasib bo'lsa tug'ilgan kunlaringizga fayz
faiz milli taomlarimni ana shu katta monitorlarda bugungi tug'ilgan kunlarni yaqinlar davriga ijodini ko'rib mazza qilib tomosha qilib o'tirsanglar ajab emas. Umringiz uzoq bo'lsin. Xonadonlarda bo'lgan xursandchilik ayyomlarni kun ertaga ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borishlaringiz mumkin. İnternette yakınlar tabiriyle gösteriler YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarına çıkartı abone olasılar. Bakın ertege tonu var ertege videoları gelip konuşacağız mümkün. Biz oradan gelmesin, min bar uzun bayramlarına yaşlı okuz yiyle. Sağ olun, mamur yiyle. Rahmet anlayın.